Assalomu alaykum barcha-barchaga tuzuv sizlar yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bilaman ancha vaqt video chiqarmay qo'ydim. Hozir 1 minut televizor ovozini pasaytiramiz. Asincha ishlarim bor edi. Shunga ming bor uzr, hamma patrishlardan uzr so'rayman. Bugungi videoda 2-3 kanalni Instagramda post storyamda post qoldiruvdim. Savol yo'llang deb. Yaxshi savollar kelgan ekan. O'sha savollarga xudo xolisa javob berishga harakat qilaman. Qani boshladik. Xo'p, qiziqarli berilgan savollardan birinchisi bu bank karta qaraq ochtirsa bo'ladi Gollandiyada. Xo'p, Gollandiyada bank karta ochtirish juda bank kartaga topshirish va olish juda oson. Masalan, mana o'zimni aniq bankim ABN AMRO degan bank. ING bor, ABN AMRO bor. O'zi mana shu ikkitasi eng glavniylaridan Gollandiyada eng glavnisi mana shu. Endi boshqalari ham yaxshi-yu, lekin men ko'pincha shu kartalarga ishim tushgan, shuning uchun bularni ko'proq bilaman. ING deydi, aniqala Gollandlar bo'lsa ING desa ham bo'ladi. Meniki ABN AMRO. ABN AMRO da qanaqa boshlasa bo'ladi? Birinchidan borishingizdan oldin joy olib qo'yishingiz kerak, bron qilishingiz kerak. Bankga telefon qilasizmi yo, bilmayman qanaqa qilib, onlayn aniq registratsiya qilasizmi? Usiz menimcha qiyin bo'ladi chunki men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsa men Primo bankga borganman, joy keyingi haftaga bron qilganman-da, keyingi hafta dokumentlarni ko'tarib borganman. Shunaqa qilsanglar menimcha to'g'ri bo'ladi. Bron qilib borsanglar shu bahonada qanaqa dokumentlar kerak bo'lishini ham yana bir bor so'rab olasizlar. Birinchi o'rinda kerak bo'ladigan dokumentlar BSN nomer kerak bo'ladi. BSN nomerni Xementedan olasizlar. O'sha joylashgan rayoningizda masalan Rotterdamdagilar Rotterdam, Xementa Rotterdamdan oladi yoki Amsterdamdagilar Amsterdam o'zining rayoniga qarab beradi. BSN nomerdan kelgan pasportingizlar kerak bo'ladi. Adashmasam pasportdan kelgan dan o'zingizlar to'g'rilaydi. Dan ile kerak bo'ladi. Qanaqa ma'noda qaysi joyda yashaysan, telefon nomering, tuda suda qaysi universitetda o'qiysan, unaqa bunaqa mashinaqa savollar bo'ladi. Shu savollarga javob berasizlar, o'z planshet beradi yoki planshetni o'zi to'ldiradi. Borsanglar, o'zingiz uchun mashinaqa narsalarni tayyor qilib qo'yinglar, chunki baribir chetda yurganda kerak bo'ladi. Email, bunaqa narsalar har doim kerak bo'ladi. Yashash manzilingizni, o'sha nima uchun kerak u yashash manzilingiz, o'sha kartani tayyor bo'lganda uyingizga yuboradi. Adashmasam 3-4 kunlarda uzoq bilan bir haftada keladi. Qo'lingizda bo'ladi kartta bemalol olib turib ishlatsangiz bo'ladi. Bitta narsasi bor, ABN AMRO deganini kalkulyatorga o'xshagan narsasi bor. O'sha bilan ABN AMRO'ning bitta mashinasi bor. Online pokupkalar, international transferlar, pul ko'chirmalarini o'sha karta bilan qilsangiz, o'z qilasizlar. Usiz sal qiyinroq bo'ladi. Shunisi bor. Shuning uchun kartani olib turib, unisini kalkulyatorga o'xshagan narsasini mana mana shu narsani olmasanglar, hali ishingiz to'liq bitmagan bo'ladi. Shuning uchun kutinglar. Ikkinchisi bu Gollandiyada o'qishdan keyin qolish masalasi. Osila bo'ladi. O'sha sizlarni ish bilan ta'minlovchi kompaniya viza rasmiylashtirib berishi mumkin sizlarga. Lekin men shunaqa agentstvolar bor Gollandiyada o'zi viza protsess mana shunaqa narsalarni o'z bo'yniga olib turib yordam beradigan. Lekin men bir ikkitasi bilan gaplashganimda aytuvdi oyligingiz kamida 4000 yevro bo'lishi kerak. 4000 yevro bo'lsa Gollandiyada viza olib qola olasiz magistraturani bitirayotganlar uchun. Shunaqa dedi. Moj bu bakalavrga ham shunaqadir. Moj faqat magistraturaga 4000 dir. 4000lik ish topish qiyin emas u. Lekin u uchun diplomingizlar aniqa baho hamma narsa cho'tki joyida bo'lishi kerak edi. Men biladiganim hozircha shu. Oyligi 4000lik ish topsanglar, xudo xolasa agentstvolar bor, shu agentstvolarga murojaat qilsanglar, o'zligi viza bilan yordam berishadi anu. Dokumentatsiyalarda yordam berishadi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi narx-navolar urushdan keyin qanaqa bo'ldi? To'g'risi, urushdan keyin narx-navolar ancha ko'tarildi Gollandiyada. Masalan, 400 lik uylar 500 ga chiqdi. 450 uylar 550 mana shunaqa bo'ldi. Endi bu Amsterdamning narxi, Amsterdam har doim qimmat bo'lgan, urush bo'lsa bo'lmasa har doim Amsterdam qimmat bo'lib kelgan.
Men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam 450 edi, 500 ga o'tdim mana. Oziq-ovqatlarning ham narxi ko'tarildi, yeb icharlarni, kola, mola hammasi narxi ko'tarildi azgincha. Lekin bu narsa nima deydi? Gollandiyadagi oylik yanaqadan kelib chiqadigan bo'lsak, ja unaqa sezilarli emas. Shunchalik bilinmaydi bu oziq-ovqat narxi ko'tarilgani boshqa. Lekin men uy joy, turar joylar narxi ko'tarilgani sezilarli lekin. Xo'p, keyingi eng ko'p berilgan savol bu Gollandiyaga qanaqa qilib borsak bo'ladi degan savol. To'g'risi Gollandiyaga eng oson yo'li Gollandiyaga kelish, student bo'lib kelish. To'g'ri, kontraktlar qimmat Gollandiyani 8000, 9000, hozir aniq arzonlarini ham eshitdim. 7000lardan ham boshlanadigan universitetlar bor ekan. Shunaqa, lekin bitta narsani tushunish kerak, Gollandiyada o'qishga kelmoqchi bo'lganlar, o'qish sifati juda ham zo'r. Judayam yaxshi ham o'qish masalasida sifatli yaxshi ta'lim beradi ham ishlash yashash masalalarida ham Gollandiya judayam yaxshi. Xo'p, bugungi shular qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qildim. Berilgan savollarga agar qanaqadir savolingiz bo'lsa Instagramdan Telegramdan bemalol yozib qoldiringlar. Instagram Telegramim bor. Xudo xolisi qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Yana bitta narsani eslatib o'tay, kanalimiz rivoji uchun agar qiziqadigan do'stlaringiz bo'lsa, qanaqadir insonlar bo'lsa, bemalol videolarimni ular bilan ulashishingizni so'rayman. Chunki yana ham kengaysa, yana ham ko'proq savol keladi, yana ham ko'proq videolar qilishga harakat qilaman, xudo xolisa. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Otabek Sadirov Dutch bo'ldi. Xudo xolisa, yangi epizodda ko'rishguncha, tot sins, yongiz.